Assalomu alaykum hurmatli yoshlar. Men Shahz degan Berdiyev Samarqand shahridanman. Hozirda men Turkiya davlatining Sakarya universiteti talabasiman. Sizlarga Sakarya universiteti haqida ozgina ma'lumot bermoqchiman. Sakarya universiteti ta'lim berishda juda ham kuchli va professorlar dars beradi. Universitetda talabalar uchun barcha shart-sharoitlar yaratilgan. Universitetimizda kafe, sport salonlari va talabalar uchun oshxona bor. Universitetimizda talabalar o'z vaqtini chiroyli va mazmunli o'tkazish uchun tadbirlar va tadbirlar bo'lib turadi, konsertlar bo'lib turadi. Universitetimizda o'qib siz ko'p davlatdan tanishlar va do'stlar o'rtishingiz mumkin. Universitetimiz sizni chet davlatlarga Erasmus orqali chiqishingizga yordam beradi. Universitetimizga kirishingiz uchun sizni Toshkent shahrida bo'lib o'tadigan yoz eksaminida kutib qolamiz va sizlarni Sakarya universitetida kutamiz.